Alaykum, aziz obunachilar. Bugun Turk Urganch shahri, G'ishtdan qurilgan binom 4-qatidan xonamiz alohida ikki xonali kvartirani sotib chiqdi. Lokatsiyasini kelsak, to'g'rimisini shahar hokimiyat, viloyat sud sudimizda joylashgan ekan. Bu tomonisini облохран, детский больница ketadigan yo'limiz ekan. Shu tomonda joylashgan ekan, 4-qat kirish. Detallar bilan batafsil tushuntirib o'tsak, birinchi qatorda endi hozirgi kunda do'kon bo'lib turibdi. Advokat, ish doktor negizida продукт do'konimiz. To'g'rimisini Xalq banki. Hurmatli mijozlar, kvartirani to'liq tushuntirib o'tsak, bismillahirrohmanirrohim deb. Karishton 4-qatda ikki xona kvartirani sotib chiqdi. Narxi 340 million so'm. Lokatsiya shahar hokimiyat. Berimiz yana bir xonamiz. Так. Oynalar aqua, setkalar bor, подоконник larimiz ham qo'yilgan. Hozirgi kunda ijarachi o'tiribdi. Oyoq tilinimiz taxta pol. Yuvinishxona, hojatxonamiz alohida joylashgan ekan. Berimizda yana спальня miz joylashgan, obunachilar. To'g'rimizda санузел imiz, обувамба, котёл amba, эконом горелка larda. Bu yerda hojatxona. Hududimizda gaz, свет, suvdan muammo yo'q. To'g'rimiz bu yer oshxona bo'ladi, oshxonani balkonga ko'chgan. Bu yer endi koridor vazifasini bajarib turibdi ekan. Электронный hisoblagichimiz. Endi oshxonamiz ko'rishlar mumkin. Balkonimiz yana bu yerdan ham oynalar o'zgargan. Narx navosini aytsak, obunachilarimiz, narx navosi 340 million so'm. Lokatsiya shahar hokimiyati, Karishton. Telefon raqami 88 510 30 00 aloqa chiqasiz. Sog' bo'linglar.